Rossiyada halok bo'lgan tojikistonlik Qobiljonga o'zbeklar nomidan she'r. Muallif Erkin Bozorov. Turon zamin sarosima, Turon zamin motamda. Qabringga gul to'kib o'g'lon, qorlar yog'di o'lkamda. Senga yetgan tig'ning xuni, jarohati yelkamda. Turon zamin imro'z bato misli modar, Qobiljon. Uzoqlarda musofirning kuniga kim yaragan? Uyoqlarda musofirning ko'ngliga kim qaragan? Bir mezbon bu, mehmonini talagani talagan. Biz dasturxon tortadurmiz. Ular xanjar, Qobiljon. Qozoq, qirg'iz, turkman, tojik bir oila aholi. Qoraqalpoq, ozar, o'zbek onang kabi ahvoli. Ichqora siyosatning meva berdi niholi. Kim o'ylabdi?